Shoshmasdan nafas oling. Operatsiyalar bo'lganmisiz? Narkozdan keyin где-то 10 minutlarda o'zingizga kelasiz, o'sha palatada bo'lasiz. Uyqus keladi, sekin uxlaysiz. Albatta shunday uxlab turganday bo'ldim. Bo'lmasa o'zi narkozdan oldin birinchi operatsiyaga kiramiz. Men chizib belgilab olaman. Aziz do'stlar, barchaga xayrli kun, bahorning ilk kunlari. Xudo xohlasa bizda ish qizg'in ketyapti. Barchaga bahor muborak bo'lsin. Aytganimcha, demak, ikkita blefaroplastik amaliyotimizni mesningda tugatdik. Endi bitta narkoz ostida ham blefaroplastik amaliyotimiz bor. Operatsiyaga yo'l olyapmiz. Kuzatinglar, qiziq bo'ladi. Xo'p, значит, ortiqcha terlarni hammasini olamiz, chetlarini ko'taramiz, chiroyli qilib akkuratni plaster yopishtiramiz. Narkozdan keyin где-то 10 minutlarda o'zingizga kelasiz, o'sha palatada bo'lasiz. Keyin yarim soatcha, 1 soatcha yo'qdingizki, agar hamma parametrlarimiz yaxshi bo'lsa, xudo xohlasa uyga ketaversangiz ham bo'ladi. Keyin 7 kunda kelasiz, iplarni yechib beraman. Uyda o'zingizga o'zingizni asraysiz, egilib ishlash, og'ir yuk ko'tarishlar, fizik nagruzkalar mumkin emas. Ko'karish ishlar bo'lishi mumkin. Odatda kamroq bo'ladi, no ehtimoli bor. O'rtacha 2 haftalarda 80% ketadi. 100% zo'r bo'lishi uchun 1-2 oy bari vaqt kerak. Masalan, hozir narkozdan oldin birinchi palataga kiramiz, to есть operatsiyaga kiramiz. Men chizib belgilab olaman. Keyin Shodmon akaga topshiraman, sekin boshlasalar, yarim soatda uzog'i o'zi siz uyg'ongan bo'lasiz, xudo xohlasa. Umumiy qaraymiz. Xo'p, aziz do'stlar, umumiy narkozda agar operatsiya bo'layotgan bo'lsa, agar umumiy og'riqsizlantirishda, ya'ni narkozda operatsiyadan oldin birinchi ko'zlarimizni ustini belgilab olamiz. Ya'ni bemorimiz ochib yopib bizga yordamlashadilar, holatni ko'rib, nimaga persatkiksiz bu chizyapti deb o'ylamanglar, chunki hali abrabotga keyin yana bo'ladi, keyin steril holatda ishlaymiz. Bu demak razmetkamiz shu bilan holat. Ko'zni yuming cho'pajon. Mana shunaqa qilib, xudo xohlasa orcha terlarni olsak, chiroyli rezultat bo'ladi deb bizada. Natijani kutinglar oldinda. Shoshmasdan nafas oling. Operatsiyalar bo'lganmisiz? Bo'lgan mana. Nafas oling, xo'p. Uyqus keladi, sekin uxlaysiz. Xo'p, aziz do'stlar, operatsiyamiz boshlanyapti. Demak, soat 1dan 31 daqiqa o'tdi. Biz esa razrezni boshlayapmiz. Kuzatinglar, xudo xohlasa, narkozdan ancha tez bo'ladi operatsiyamiz. Soatimiz 13:41. Demak, yuqori blefaroplastik amaliyotimizni bir tomonini tugatdik, bitta ko'zimiz tugadi, orcha terlar olindi, chiroyli qilib tikib qo'ydik, tashqi burchaklarni ko'tardik, bu tomonni ham hozir qilamiz. Aziz do'stlar, 13:52, demak 21 minutda verxniy blefaroplastik amaliyotimizni tugatdik. Ko'rib turganlaringizda mana orcha terlarni oldik, tashqi burchaklarni ko'tardik. Ko'karish ishlar umuman yo'q, narkozda mana shunaqa akkuratni chiroyli ish chiqadi. O'z plaster yopishtiramiz va bemorimizni uyg'otamiz. Natijaga baho beringlar, kuzatishda davom etinglar. Uyg'onganlardan keyin bemorimizdan intervyu ham qilamiz. Hozir umumiy narkoz ostida olingan blefaroplastik amaliyotimiz tugaganiga yarim soat bo'ldi. Bemorimiz holatlarini ko'rishingiz mumkin. O'zlaridan tavsiyalarni eshitasiz. Oson bo'ldi, yaxshi bir uxlab turganday bo'ldim, to'g'risi. Hech sezmadim. Og'riqlimi? Yo'q. Albatta hammaga tavsiya qilaman. Bilmadim, boshida qo'rqqan edim. Lekin hozir nima uchun umumiy narkoz tanladingiz? Mesningiz. Menga sal ozroq qo'rqoq bo'lar edi, lekin hech narsa sezilmadi. Xuddi albatta shunday uxlab turganday bo'ldim, to'g'risi. Ko'zini ochsa banchadaman, to'g'risi. Albatta qo'rqadiganlar uchun mana shu narkoz bilan qilishni tavsiya qilaman, chunki men ham ozroq qo'rqoq, hayajon bilan kelgan edim. Lekin to'g'ri tanlov qilgan ekanim, mazza qilib uxlab turib ketyapman, to'g'risi.